Tuproq ko'chalarining tosh yo'llarga aylantirilishi, elektr energiyasi yoki gaz ta'minotida hal qilinayotgan masalalar, chekka olis qishloq maktablariga yetib kelayotgan quyosh panellari. Ha, davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan tuzilgan respublikachi guruhining Qarshi shahridan 55 km olisdagi Qamashi tumanidagi faoliyati ana shunday amaliy ishlar bilan boshlandi. Oqqo'rg'on tajribasi asosida mahalla-mahalla, uyma-uy tashkil qilinayotgan sayyor qabullar tizimli masalalarni aniqlash va ularga samarali yechim topish imkonini bermoqda. İnsan aslında bu dünyadan özüge kadir ve kımmet izle bir şeydir. Bugün cemiyatımızda türlü taifadaki, türlü halatta yaşayırken adamlar var. Lekin en asası ya, bana şu adamların hiçbiri itibardan kitle kalıyorken yok. İnsanın da kadirini uluğlar. Cemiyatın baş gayesi eylengenliği, insanın yine de yakınlaşıp varıp, onun derdiğe, onun kalbiğe, onun yüreğe kırıp baradığın bir siyaset, mamlakatimizda hukumatlik qilayotganligi için bugün her qanday inson mana shu jamiyatni bir faol a'zosiga aylanib boryapti. İnsonni tafakkuri, fikri, dünyaga qarashi o'zgarayotganligini biz ko'ryapmiz. Yana bir jihati bugün dünya nihoyatda qalqib turibdi. Lekin bizning mamlakatimizda esa farovonlikka erishish uchun mamlakatimiz rahbariyati tomonidan barcha imkoniyat yaratib berilyaptiki, buni xalqning o'zi ko'rib turibdi. Qamashining Samarqand mahallasida 6000 dan ortiq aholi yashaydi. Bu hududda ham har bir xonadonga kirilib, ularni o'ylantirayotgan masalalar o'rganilyapti. Ochiq jonli muloqotlar natijasida esa qishloq aholisi e'tirozlarga sabab bo'layotgan yo'llar ta'miri, elektr energiyasi, suyultirilgan gaz va ichimlik suvi ta'minoti bilan bog'liq masalalarni hal qilishga kirishildi. Sarbazor, Boburtepa, Oynakul kabi mahallalar qatori Samarqand qishlog'ining 2 kilometrlik tuproq ko'chalariga ham qumshag'al to'shalib, tekislanyapti. Qishloq aholisi bilan kechgan muloqotlar natijasida hududga yana bitta yangi transformator olib kelib o'rnatildi. Eskirgan simyog'ochlarni beton ustunlarga almashtirish ishlari boshlandi. Shu kuni mahalladagi ehtiyojmand oilalarga ichimlik suvi arzon narxlarda ko'mir yetkazib berildi. Aholi talabidan kelib chiqib, suyultirilgan gaz balonlari yangilandi. Mavjud gaz jihozlari texnik ko'rikdan o'tkazildi. Eng chekka joylariga ham rahbarlarimiz borib, u yerda yashaydigan insonlarning turmuş şartlar bilan tanışıp, onların dardı halini işleyipti. Yeşimini uşa yerde halkı veriyipti. Qamashida hazır geçip, brantta işlep çıkarış karxanası yok idi. Bana ikide tekstil kabinet kuruldu. Yüzlə tadbirkarlı subyektler təşkil edildi. Hazır ki, bolyatken şartlardan halkımız cüddayan minnadır. Viloyatdagi tajribali yuqori malakali shifokorlar ishtirokida mahallalarda bepul chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil qilinayotgani ham aholiga yana bir katta qulaylik bo'layapti. Samarqand va Oynakul mahallalaridagi tibbiy ko'riklarni kuzatib, barcha yo'nalishdagi shifokorlar, hatto skrining tekshiruvlari yo'q, mobil oftalmologiya klinikasigacha shu chekka qishloqlarga olib kelinishi bilan hozircha 490 nafardan ziyod aholi tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. 44 nafar bemorga davolanish uchun imtiyozli yo'llanmalar berildi. Nogironligi bor insonlar holidan xabar olinib, ularga aravachalar, reabilitatsiya vositalari yetkazib berilmoqda. Biz shaharga borish uchun juda ham ko'p vaqtimizni ham sarflardik. Yo'l kira qolaversa, navbat kutardik. Eng tajribali mutaxassislarning mana shu bizning mahallamizga kelgani bizga juda ham qulaylik yaratdi. O'zimizning sog'lig'imiz to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'ldik, tashxislar qo'yishdi, maslahatlarni berishdi. Kasallikning oldini olish haqida va kasallikka chalinmaslik haqida o'zlarining tavsiyalarini berib o'tdilar. Juda ham xursand bo'ldik. Hadiganda doktorga borilmasdik, uzoqlik qilardi. Saqirni tekshirtirdim, saqir yo'q ekan. Ko'zimni ham ko'rsatdim, davolatish kerak dedi, dori-darmon yozib berdi. Endi shuni davolatamiz. Oqqo'rg'on tajribasi asosidagi o'rganishlar bilan Qamashining Oynakul mahalla fuqarolar yig'indagi 5 ta qishloq aholisini o'ylantirayotgan tizimli masalalar ham hal qilinadigan bo'ldi. Bu yerda ham 5-10-8 kilometrlik loy ko'chalarga qumshag'al aralashmasi yotqizish ishlariga kirishildi. Eskirgan simyog'ochlar beton ustunlarga almashtirilyapti. Og'ir ijtimoiy ahvoldagi oilalarga ko'mir yetkazib berilmoqda. 15 ta ko'chalarimiz tuproq yo'lildi. Qishda loy bo'lardi, yozgi kunlarda chang tuzan bo'lardi. Kichik guruh xonadonlarimizda muammolarimizni o'rganib chiqdi. Tuproq yo'llarimiz shag'allashtirildi. Suyultirilgan gaz balon akib tarqatilyapti. Ko'mir akib tarqatilyapti. Mahallamizda 2 ta kam ta'minlangan nochor oilalarimiz aniqlangan edi. Shu xonadonlar qayta ta'mirlanyapti. Aholimiz bundan juda
mamnun. Bu jarayonda prezident virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalariga ariza shikoyat yo'llagan murojaatchilar bilan ham yuzma-yuz suhbatlashilib, hal qilish imkoni bor masalalarga shu yerning o'zida yechim topilmoqda. Bunda og'ir ijtimoiy ahvoldagi oilalar talaba farzandlariga shartnoma pullari, bemorlarga esa murakkab jarrohlik amaliyoti uchun to'lovlar ichki imkoniyatlar hisobidan to'lab berilyapti. O'zim ishsiz edim, turmush o'rtog'im mavsumiy ishlarda ishlardi. Qizim Qahar va Husnora Shaxs Sabza pedagogik institutining talabasi bo'ldi. To'lov kontrakt asosida o'qishga kirdi. 3200 ming 50%ini to'lov qildik. Qolganiga yetishmovchilik bo'lgandan to'lamadik. Shunga murojaat qildik. O'rganishlardan kelib chiqib, bizga mana shu qolgan 50% kontrakt to'lovlarini ham to'lab beriladigan bo'ldi. Xudo xohlasa, qizim ham mana shu o'qishlar bitirib, shu yurtimizga kerakli inson bo'lib yetishib, shu to'langan pullarni oqlaydi degan umiddaman. Qamashining Badaxshon mahallasida yashovchi Sojida Xolbozorova bir necha yildan buyon buyrak yetishmovchiligidan aziyat chekib keladi. Og'ir turmush sharoitidagi bu ayolning ham murojaati o'rganilganda uning jarrohlik amaliyoti uchun moddiy jihatdan imkoni yo'qligi ayon bo'ldi. Muloqotlar yakunida Sojida Xolbozorovaning barcha muolajasi davlat tibbiy sug'urta mablag'lari hisobidan bepul amalga oshirib beriladigan bo'ldi. Qo'shimcha dori-darmonlar xarajati uchun esa ayolga ichki imkoniyatlar hisobidan 10 million so'm moddiy yordam ajratildi. Xuddi shunday murojaatlar asosida Gulshan mahallasida yashovchi birinchi guruh nogironi Tug'li Mamilovning uy joyi ta'mirlab beriladigan bo'ldi. Bu jarayonda fuqarolik pasporti, ID karta olish uchun davlat bojini to'lashga qurbi yetmayotgan oilalar farzandlarining ham bu boradagi masalalar joyida hal qilinib, ularga fuqaroligini tasdiqlovchi hujjatlar ichki imkoniyatlar hisobidan rasmiylashtirib berilmoqda. Shuningdek, 4 nafar fuqaroligi bo'lmagan shaxsga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi hujjat pasport topshirildi. Yana bir yangilik tumanning 3 maktabi uchun jami 84 dona quyosh panellari yetkazib kelingani bo'ldi. Bir maktabga ajratilayotgan 28 dona mazkur muqobil energiya manbasining quvvati 15 kilovat-soat bo'lib, bu nainki maktab binosini chiroq bilan uzluksiz ta'minlash, balki ta'lim sifatini ham oshirish imkonini beradi. Prezidentimiz muqobil energiya bo'yicha Andijondan turib selektor o'tkazib topshiriq bergan edilar. Mana bugun Qamashi tumanida ijrosi namoyon bo'ldi. Eng olis hududlarimiz sanalgan maktablarimizga quyosh panellari olib kelindi. Bu bizga ertaga sifatli ta'lim berishimizga katta imkoniyat yaratadi. Muqobil energiyadan foydalanish albatta bizga juda ko'p qulayliklar keltirib chiqaradi. Favqulodda elektr toki o'chib qolishi mumkin. O'sha vaqtda doimiy muammosiz bu tokdan foydalanishimiz mumkin. Bir kunlik bizlarda maktabda tok sarfi 40 kilovat bo'ladigan bo'lsa, quyosh paneli 8 soatda 120 kilovat elektr energiya ishlab chiqaradi. Bu degani 80 kilovat davlatga ham tok sotish mumkin va maktabga bu qaysimizni qo'shimcha daromad keltirib chiqarish mumkin. Respublika ishchi guruhi shtabidan xabar berishlaricha, Qamashi tumanidagi 60 ta mahallaning 52350 dan ziyod xonadoni va 1170 dan ortiq ijtimoiy soha obyektlarida o'rganishlar olib borilmoqda.